Assalomu alaykum, aziz yurtdoshlar. Urganch tumani, Komsomolda, Chat ko'pirda 550 kvadratli yakka solingan bir qavatli hovli joy. Bu yon taraflarimiz ham keng, mo'l otiz, bu yon taraflarimiz ham mevazor, katta otiz. Природа, вообще gap yo'q, havosi ham boshqacha. Yurtdoshlar, bu yon taraf yonboshini ko'rsataman. Uzunasiga yetgan bir 60-70 metr. Bu yerimizda garaj bu. Usti ayvoncha qilib qo'yibdilar. Bu yon tarafimizda endi навес lar qilingan. Oldinda yana mashina uchun места miz bor. Bu yonimiz yana ishning katta otiz. Hech kim yo'q bu yerda. Bir dona uy. 100 metr chiqsak yerdan yo'l. Центральный yo'l. Bu yonimiz yana ayvoncha qilib qo'yibdilar. Suv, gaz, свет lar kirib turibdi, счетчик lar qo'yilgan yana. Hozir свет ida pul yo'q ekan, shuning uchun hech yon tarafda свет yo'q, yurtdoshlar. Bu yerimiz dalon. Котёл yana shu yerga o'rnatilgan. Bu yerimizda pollari bitib turibdi, suvoqda turibdi, plita bilan beklangan. Bu yon tarafimiz zal. Chatko'pirda, Komsomol, 550 kvadrat. Bu yon tarafimizda ham bir katta xonasi. Bir dona o'zi solingan. Katta otizni o'rtasida. Bu yonimiz kichkina спальня ekan. Bu yon tarafimiz кухня. Gaz trubalar tushgan. Bu yonimiz кладовка. Bu yon tarafimizda xonalari bor, tugallanmagan. Karishda turibdi ekan. Bu yerimiz санузел i. Bu yon tarafimiz otiz, yonbosh ham bor. Molxona, tovuqxona qilib qo'yibdilar bu yon taraflari bilan. Bu yon ham keng tushgan. Так, yurtdoshlar, bahosini keladigan bo'lsak, 380 million so'm ekan. Ekranda ko'rsatilgan nomerlarga chiqaverasizlar. Sog' omon bo'linglar, ishlaringizga omad.